Assalomu alaykum barchaga ezgulikni sog'inib yashashni ixtiyor etgan azizlar. Assalomu alaykum oilasi shanini har narsadan ustun qo'yguvchi va yaqinlari uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan aziz qadrdonlar. Boshlangan kun barchangizga muborak bo'lsin. Xonadoningiz hamisha fayz, barakaga to'lsin. Biz jonli efirdamiz. Efirda gap chiqdi to'qshosi. Va bugungi mavzuni e'lon qilamiz. Demakki, bugungi mavzuimiz oilam shani hammasidan ustun deb nomlanadi. Albatta bu mavzu aslida hech kimga begona emas. Bizda video murojaat bor aziz muxlislarimiz. Ana shu video murojaatni birgalikda hozir ko'ramiz va fikr mulohazalarni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Juda qiyin vaziyatda qoldim. Meni qiynayotgan bir muammoga yechim topa olmayman. 2 yil oldin katta amakim bilan janjallashib qoldim. Ular otamni noshukrlikda ayblab jahlimni chiqardilar. Otam aslida kenja o'g'li. Lekin uy joyiga katta amakim egalik qiladilar. Men otamni o'zim bilan olib chiqib ketay desam, otam bunga sira ham ko'nmayapti. Mendan boshqa yana 3 ta o'g'il bor. Hovli katta. Ukalarimga o'sha hovlidan imorat ko'targanlar. Amakimni o'zlarini oilalari yo'q. 2 marta ajrashganlar. Janjallashganimizda otamni noshud deyishdan oldin o'zingizni hayotingizni tiklab oling. Otamga do'q qilmang. Ah, sizga xorlatib qo'yadigan otam yo'q. Nima gapingiz bo'lsa, mana men bilan gaplashing dedim. Amakim bunga chida olmay, o'sha kuni mahallaga chiqdilar. Katta jiyanim meni do'pposlab urib, uydan haydayapti, debdilar. Bir pasda mahalla ko'yiga gap-so'z bo'ldik. Oilamni shanini o'ylab aslida nima bo'lganini aytolmadim. Otam, qo'y bolam, ota-onamdan qolgan bitta yodgorlik shu amakim bo'ladi, uni ranjitma, dedilar. Oilam shani deb tilim qisib, lekin amakim bilan haliyam gaplashmayman. Mana aziz yurtdoshlar, birgalikda video murojaatni tomosha qildik. Agarda aynan ushbu bugungi mavzuyimiz borasida fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, Telegram manzilimizda kutib qolamiz. Video murojaatni ko'rdik. Keling, Bobur, eng avvalo erkaklardan boshlasak, chunki erkaklar oilaning ustuni. Psixologimiz Shermuhammad aka, sizdan boshlasak, video murojaatni ko'rdingiz. Hozir bu yerda 2 xil vaziyat. Assalomu alaykum. Mana shu video murojaatni eshitib turib, shunday bir fikrlar kelyaptiki, qarang, mana shu o'rinda oila shani deb oilani shanini himoya qilishim kerak deyapti-da, lekin mana shu otani o'zini ichki hurmatini pastligini ko'rish mumkin-da. Meni otam mana shu vaziyatda nima qilishni bilmayaptilar. Mana shu vaziyatda boshi qotgan. Mana shunday vaziyatlarda eng avvalo ichki hurmatni ko'tarish kerak. O'zini ichki holati qanday holatda? O'zini ichki holatiga e'tibor berib, ichki dunyosiga chuqur nazar solgandagina bu vaziyatga yechim topsa bo'ladi. Bu yerda ahamiyat beradigan bo'lsak, video murojaat egasi mol-mulk emas, otalarini kamsitganliklariga chiday olmayaptilar. Qarang, mana shu kamsitilishni qachon yuzaga keladi kamsitilish? Kamsitilish psixologik nuqtai nazardan olganda har bir inson o'zini o'zi hurmat qilmaganda atrofdagi insonlar tomonidan kamsitiladi. Qachonki o'zini qalbiga o'zi nazar solmaganda atrofdagilar tomonidan xo'rlanishlar yuzaga kelishi mumkin. Bunda kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'tug'ishganlarimi, atrofda kasbdoshlarimi farqi yo'q. Shuning uchun har bir inson o'zini o'zi hurmat qilishni o'rganishi kerak. Mana shu joyda ukasi bo'lyaptimi? Ukasini mana shu holatda avvalo o'zi yuzma-yuz o'tirib gaplasha olishi kerak. Nima uchun? Sabab nima? Maqsad nima? Nima xohlaysan? Shu kabi savollarni aka-ukalar yuzma-yuz o'tirib gaplashganda mana shundagina oilani shani himoya qilingan deb hisoblanaman.
Rahmat aytamiz. Dinoza, bilasizmi, bunday vaziyatlarda mahallakuy albatta oiladagi bo'layotgan mojarolardan xabardor bo'lishadi, to'g'rimi? To'g'ri aytyapsiz. Hozir mening savolim Rustamxon domlaga. Rustamxon aka, aytingchi, balki bularda bolaligidan mana shu oilani qandaydir ahilligiga dars ketgandir amakilar o'rtasida. Shuning uchun ham vaqt o'tgani sari mana shunday muammolar qandaydir kattalashib ko'rinayotgandir. Va bu muammolarning zarralari farzandlarga borib tegayotgandir. Nima deysiz? Assalomu alaykum azizlarimiz. Mana yana bir muammo ki xoslanganmas ommatan bo'lib turgan muammolardan bittasi ko'tarilibdi. Chiroyli mavzu. Chiroyli emas, qalbga og'riq beradigan mavzu. Nimagaki bu yerdagi hozirgi vaziyatdan kelib chiqadigan bo'lsak, xoslab ham ommatan chiqadigan bo'lsak, xo'p, Said ibn Amr ibn al-As roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aka ve ukalarının kattasının kichiklaridagi hakkı otaning bolasidagi hakkı kabidir dediler. Mana bu akıldan üstün turadigan naqlning, şeriatning, Rasulullah'ın hadisini cevabı bu. Bundan keyin biz özü akılga sop yoki müşahada qilib o'tirmasak ham bo'ladi. Bir yerda hozir achchiqlanib, qo'llarini siltabgina gapirayotgan bu ukamiz, bu og'amizni avvalo o'zlarini bosib olishliklarini maslahat beramiz. Bu birinchi. Ikkinchidan aka uka, ya'ni u kishini adalari bilan amakilari, ya'ni adalarini akalari o'rtasida shunaqa bir rishta borki, bu yerda hozir murojaat bilan chiqayotgan bola o'rtaga sig'maydi. Nimaga? Bu yerda tug'ishganlik rishtasi bor ularda o'rtasida. Bu bola farzandlar jumat, uni tahlil qilishga, ularga maslahat berishga, qolaversa o'sha amakilari, otalarini, akalariga aql o'rgatishga haqlari yo'q. Bunga shariat ruxsat bermaydi. Demak, ma'lum yoshga yetgan insonlar ham buni albatta xato deb biladi. Nimaga? Mana sabab, bitta misol keltiramiz. Xo'p, bir cihatte bir halat bulup bir ayalını hüceyinige yani irige oğlige ve akasige kulge tüşüştü de ölümge hüküm kıldı, kulundu çelesi. Ayol yığılıp geldi, padişahı aldıge de soradı. Bunlar da avf kısanız, ne için avf kılışım gerek? Anca vaç görsettiler. Podshoh aytdi ki, men mayli bittalariga avf qilaman bittalarini. Sen tanla uchalasidan bittasini. Ayol bir daqiqa o'yladi-da, akamni ozod qilsangiz dedilar. Nima uchun? Nima sabab? Nima uchun eringni yo o'zingni farzandu arjumanningni so'ramading deganda, men erga tegsam farzandim bo'ladi. Yo erga ham tegishim mumkin, lekin menga akani tug'ib beradigan onam va otam yo'q dedi. İlla bir yerde o'sha aka ve uka o'rtasidagi muammo ularning muammosi. Noshudlikda ayiblasa u akasi. Aka agar ota ona vafot qilib ketgandan keyin ota katta aka ota o'rnida bo'ladi. Hukm shariat shunday. Zuhriydan keladi bu rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam otasi yo'qning otasi amakisidir. Onasi yo'qning onasi uning xolasidir dedilar. Illo mana bu narsaga shuni o'zi javobga kifoya qilib qoladi. Bu borsinlar yigitmi olaja? Hozirgi arz bilan chiqayotgan yigit borib birinchi galda qiladigan ishlari amakilaridan kechirim so'rasinlar. Mayli u kishini mahallaga aytgandir. Lekin kechirim so'rasinlar. Bu kishini oldidagi birinchi holat shu. Kechirim so'rasa katta kishilar kechiruvchan keladi. Albatta aka ukalarni o'rtasidagi nifoq ham ko'tarilib ketadi. Alloh rahmat aytamiz. Navbatdagi savolim Nodir opaga. Ular o'qituvchilar, murabbiylar, umuman olganda bu vaziyatda olib qaraydigan bo'lsak, bu vaziyatda o'g'ilning
amaki ota o'rtasidagi munosabatga aralashishiga haqqi bormi-da o'zi aslida? Assalomu alaykum. Men bu video rolikni ko'rdim va shunaqa xulosaga keldimki, iltimos shu akamizmi, ukamizmi aralashmasinlar aka-ukaning o'rtasiga. Chunki jigar ular. Ular bolaligidan birga o'sgan, hattoki ona qornidan birga talashib tushgan. Ular bir-birini juda ham yaxshi biladi. Aka-uka bir-birini mahkam quchoqlab, bitta yig'lab bir-biridan kechirim so'rasa, bir-birini kechirib yuboradi. Mana shu ko'z yoshlar hamma xiraliklarni yuvib tashlaydi. Ammo lekin amaki bilan jiyan bir-birini kechirdim deganda ham nimadir orada qoladi. Ukamizdan iltimos qilardim, aka-ukaning orasiga qo'shilmasinlar. Har qalay, mana domlamiz juda ham chiroyli qadimgi bir rivoyatni eslatdilar. Jigarni tanlaganlari, ya'ni otalari o'zlarini ukalarini tanlaganlari yoki uka akani tanlashiga men mamnuniyat bilan qaragan bo'lar edim. Rahmat Nodirova. Rahmat aytamiz fikrlar uchun. Bilasizmi, Dilnoza, oila shani hozirgi kunda insonlarga aytadigan bo'lsak, mol-mulk bilanmi yoki bo'lmasa mehr-oqibat bilan o'lchanadimi desa, hamma mehr-oqibat bilan deydi-yu, lekin aksi bo'lib chiqyapti, to'g'rimi? O'z-o'zidan bilmagan holatda mana shunday vaziyatlar yuzaga kelib qoladi. Hozir mahalladan tashrif buyurgan faollar studiyamizda o'tirishibdi. Ularni aynan ushbu mavzuga fikrlari qanday ekanligiga qiziqib ko'ramiz. Marhamat, mikrofonni olib olasiz. Dilnoza opa, marhamat, sizdan boshlasak, hozir qahramonimizni aybdor qilib qo'ymayapmizmi bilmagan holatda? Menimcha, hamma narsa boshidan qush uyda ko'rganini qiladi. Tarbiyaga bog'liq menimcha, o'sha adalarini, amakilarini, ularda ota-onada qolgan tarbiya. Chunki hozir tarbiyalasak farzandimizga aytamiz, jigar bir-biriga jigarchilik qanaqa bo'lishini, aka-ukachilik qanaqa bo'lishini o'rgatamiz. O'sha narsa kamroq bo'lgan menimcha deb o'ylayman. O'sha narsa kamroq bo'lgani uchun mana shu bolagacha kelgan. Shu bolagacha kelgan, o'sha bola sal anaqa hisobiga nima desam ekan, e'tiborsizlik hisobiga aka-ukan orasiga, adasi bilan amakisining orasiga tushib qoldi. Menimcha, men hamma narsani tarbiyaga deb o'ylayman. Rahmat aytamiz. Mana hozir studiyamizda yigitlarimiz ham o'tirishibdi. Ularga yuzlanamiz. Agarda video murojaat egasini o'rnida siz bo'lganingizda xuddi shunday yo'l tutarmidingiz yoki bo'lmasam, mana Rustamxon aka aytib o'tdilar, boshqa ekspertlarimiz aytishyapti. Siz aralashmagan bo'larmidingiz? Endi baribir bilasizmi, Bobur, inson xohlaydimi yo'qmi, o'ziga yaqinroq kishisini tarafini oladi. Bu yerda qahramonimizning o'z otalarining yonlarini olyapti qahramonimiz. Sanjaraga qanday baho berasiz? Objektiv baho. Avvalambor assalomu alaykum. Men to'g'ri qabul qilaman bu narsani, chunki uni otasini mana misol farzand bo'lgandan keyin uni yonini olish haqqi bor. U kim bo'lishidan qat'i nazar, amakisi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, uni yonini olishi to'g'ri deb bilamanmi? Avvalambor bu muhitda o'sha otalarini ota-onasida qolgan gap bo'lgan, chunki yoshligida farzand katta qotganda bir-biriga mehrli qilib katta qilish kerak. Yo, men bu keyin undo, akeyin mundo deb agar katta qiladigan bo'lsa, katta bo'lgandan keyin bir-biriga bo'lgan munosabat teng bo'lib uylangandan keyin, xotini olgandan keyin munosabat o'zgarib ketadi. Bu ota-onada qolgan gap, lekin o'g'lini otasining yonidan olishni men to'g'ri deb qabul qilaman. Hozir 3-ta 4-ta variant aytib o'tdingiz. Ota-ona uylangandan keyin rafiqa deyapsiz. Qaysi biri mantiqqa yaqinroq? Mantiqqa, mana siz mana bu hozir qahramonimizni ko'rdingu, bular hozir otasining yonini olyapti. Shu mavzuda sizga javob beraman. To'g'ri qilyapti deyman. Olish kerak yonini. Chunki otaning yonini o'g'il olmasa nima o'g'il bo'lib yuribdi. Rahmat fikringiz uchun. Marhamat, sizni fikringiz bilan qiziqdik. Assalomu alaykum. Avvalambor ikkita aka-ukaning o'rtasiga farzand tushish kerak emas. Nima bo'lgan taqdirda ham bu aka-uka o'zi kelishib ketadi ma'lum vaqtdan keyin. Baribir erkakning yarashib ketadi. Ha, bu jiyan baribir boshqa narsa. Endi bularning fikrlariga qo'shilmayman. Otaning yonini olish kerak deb, to'g'ri yonini olish kerak, lekin amakisi bilan ota urushayotganda qo'shilish kerak emas ikkita aka-ukaning o'rtasiga. Mana misol, sizni otangizni kimdir xafa qilayotgan bo'lsa, Yo, kimdir emas, mana amakingiz deb hisoblaylu. Amakingiz qanaqasi qarab tomoshabin bo'lib turaverasizmi? Qo'shilmaydi. Qanaqa qilib farzand bo'lib yuribsiz unda? Yo'q, 7 ta aka-uka. Men u yerga qo'shilishga haqqim yo'q. Agar u bu kim ko'chadan boshqa odam
bu nazarda unda qo'yib qo'shilaman 100%. Lekin o'zimni amakim bilan otamni o'rtasiga men qo'shilmayman. Ikkalasi bir-birini urib tashlasa ham qarab turaverasizmi tomoshabin bo'lib? Yo'q, siz hozir boshqacha gapirasiz. Bir-birini urib tashlasa ham deyapsiz. Lekin shuni bilingki, urib tashlashgacha boradi bunaqa odamlar. Agar bo'lsa ajratishga aralashishi mumkin. Lekin aka-ukani bunaqa vaziyatda aka-ukani orasiga tusha olmaydi. Ahmoq odam oraga tushadi deb o'ylaydi. Tusha olmaydi, tushsa bo'ladi, chunki otasi-ku otasini libol qanaqa, mana misol otamni kimdir, kim bo'lishdan qat'iy nazar u. Agar xafa qiladigan bo'lsa, men hamma narsaga boraman. Chunki nima desam ekan, bu bo'lmagan narsa. Qahramonimiz shunchaki otasini kamsitganliklarini nima deydi? Mana shu narsaga chiday olmayaptilar amakilari. Amakilar kamsitganlari uchun, eshitgani uchun shu narsaga men chiday olmayapti. Kamsitdi-yu, mana kamsitishdi-ku, u qanaqadir yerga urishdi baribir. U urgandan ham battar. Eng yomon narsa insonni kamsitishga keladi-da, chunki. Endi qarang, hozir kamsitibdi. Yillama bo'yinida kamsitilib boradi o'sha uka. Oradan vaqt o'tadi. Nimadir bo'ladi-da, afsuslanadi o'sha aka. Yo, bu misol kamsitayotgan odam vechni kamsitadi. Mayli. Alloh taolodan ajrimiz. Oila shani har doim hamma narsadan ustun. Oila shanini saqlab qolish uchun eng avvalo murosa ilmi kerak. Agarda mana shu vaziyatda murosa ilmi bo'lmasa, oila shani o'z-o'zidan barbod bo'ladi. Oila shani har narsadan ustun bo'lishi uchun eng avvalo ana shu oila a'zolarining har birida murosa ilmi bo'lgandagina vaziyat yumshaydi. Misol uchun otasini kamsitayaptimi? Demak, o'sha otasini o'zida ham qandaydir harakatlar bo'lganki, shu vaziyat yuzaga kelgan. Endi buni hozir o'g'il bo'la turib tarafini olib, buni yechimini topib bo'lmaydi. Qachon yechimini topiladi? O'zaro hurmat bo'lganda, o'zaro bir-birini eshitganda, o'zaro bir-birini qadrlaganda, ana shundagina oilada murosa ilmi yechim topib beradi. To'g'ri aytyapsiz, murosa qilish degan fikr ko'pchilikda bo'ladi albatta. Qarang, mana murosa deysiz-ku, murosaga kelmasa-chi, okey. Okey, murosaga kelmasa-chi? Misol mana siz aytasiz-ku, murosaga kelish kerak deysiz. Mana ukasi, mana kichkina, mana qahramonimizning otasi deydi-ku. O'zini katta okasiga murosa qilyapti. U murosaga ko'nmayapti-da, battar kamsitib tashyapti. Nima qilish kerak bu sharoitda? Mana shunday vaziyatda men birinchi gapirganimda ham aytdim. Qachon mana shu murosaga kelmaydi? Agar inson o'zini o'zi hurmat qilishni bilmasa, ich-ichidan o'zini sevmasa, o'zini qadrlamasa, atrofdagilar u bilan munozara qilishni istamaydi. Atrofdagilar u bilan munosabatda kelishuvga kelish uchun eng avvalo har bir inson o'zini o'zi hurmat qilish kerak va murosaga kelish uchun qanday bo'ladi, Sher Muhammad aka? Past kelish kerakmi? O'zini hurmat qilmaslikmi? Yo'q, o'zini hurmat qilmaslik hamma joyda xo'p, mayli, bu kichik yoki bu katta degan holatda o'ziga nisbatan hurmatsizlik yuzaga keladi. Qanday vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, adil qarorni tanlay olish kerak. Adilona hukm chiqara olish kerak. Bu og'riqli bo'lsa ham, qanaqadir vaziyatlarda yechim bo'ladi. Bir xillar mana shu og'riqdan qochib murosa ilmiga kela olmaydi. Qachonki murosa ilmiga keladi, bir-birini eshitsa va bir-birini tinglasa. Lekin bilasizmi, oilalarda shunday vaziyatlar bo'ladiki, aka-ukalarni o'rtasidagi, misol uchun deylik, akani topish yaxshi, ukaniki yomon bo'lgan paytda xuddi psixologimiz aytganlaridek o'zlarini haq gaplarini ayta olmaydilar. Qaysir ma'noda tillari qisiq bo'ladi. Siz bunga nima deysiz? To'g'ri, bu yerda otalarimiz oilani ustuni hisoblanadi. Menimcha bu joyda farzand otalarini juda ham yaxshi ko'radi, juda ham hurmat qiladi. Shuning uchun ham menimcha amakilar bilan tortishib turibdi. Albatta murosa qilishlari kerak. Bular oilaviy o'tirib, o'zaro gaplashib olishlari kerak. Keyin agar kelisha olmasa, mahalla bilan, mahalla faollari bilan o'zaro hal qilish kerak deb o'ylayman. Hozir ekspertlarimizning fikrlariga dinozi quloq tutadigan bo'lsak, bu yerda video murojaatchimiz va ularning otalari aybdordek bo'lib qolyaptilar nazarimda. Lekin amakilari hozir aytayaptilar, video murojaatda amakilari mahallaga chiqqanlar, mahallaga doston qilganlar deyaptilar. Doston-larni, tuhmatlarni aytgan. Lekin gapirmadik, indamadik deyaptilar. Hozir ular murosaga ham kela olishmayapti. Marhamat, fikringiz bo'lsa, mahalla faollaridan biri. Amakilari endi yosh bola emaslar-ku, ular ham o'sha narsani bilishlari kerak. Masalan, shu oila har bir erkak ayol uchun, aka-uka uchun, opa-singil uchun muqaddas dargoh hisoblanishini yaxshi bilishlari kerak. Avvalambor o'sha ularning oilasida ham o'shanaqa tarbiya bo'lganligi bo'yicha balki shunaqa holatlar yuzaga kelgan bo'lish kerakdir. Nima bo'lganda ham
meditsina tili bilan olganda OKK ya'ni jigar hisoblanadi. Jigar bu tibbiyotda eng qonni tozalab beruvchi a'zo hisoblanadi. O'shani bilgan bo'yis bular o'zi mag'zini chaqib, OKK baribir ukani eli uka OKKga og'irroq bosiqroq bilan murosa qilishlari deyish qilishlari kerak bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Rahmat. Sizda ham fikr bo'lsa, marhamat. Men ham fikrim shunaqa. Bularning gapiga qo'shilaman. Masalan, aka-ukalar urushib, talashib, uy talashib, mana shu televizorda, internetda ko'raman-da, bitta uy uchun bir-birini o'ldirishga ham boradi, bir-biridan kechib ham ketadi. Ertaga o'lik tirigi bor, to'y hashami bor. Baribir bir-birini kechirib, murosa qilib yashash kerak. Bu uy joy hammasidan hammadan qolib ketadigan narsa 5 kunlik dunyo bo'lsa, o'sha farzandam o'tkizib, o'sha aka-ukalarni yarashtirib, shundirib, o'sha amaki ham sal o'ziga yaxshilab gaplashsa, nasihat qilsa, o'ziga kelib, shu xatosini tushunarmi deb o'ylayman-da. Rahmat aytamiz. Rustamxon aka, bunday vaziyatlar yuzaga kelishiga ilimsizlik sabab bo'layaptimi? Siz nima deb o'ylaysiz? Insonlar siylay rahim nima ekanligini unutib qo'ymayaptimikan? Xo'p, haqiqatda bu og'riqli nuqtaning boisi siz aytganingizdek ilimsizlik va shariatni, ya'ni shariat o'g'itlariki ota onani farzandu arjumandga bergan tarbiyasining noqisligidan deb baholasa bo'ladi. Bu yerda haqiqatda yana bir tarixga nazar tashlashlaringizni bir so'rardim. Ya'la ibn Umayya roziyallohu anhu Makka fath bo'lgandan keyin otalarini olib kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni onlariga olib keldida, "Ya Rasululloh, ya Allohning elchisi, otamdan bay'at qabul qiling hijrat qilishliklariga" dedi. Bu degan nima degani? Ya'ni Makka fath bo'ldi, Rasululloh kelib Makkani oldilar. Shu yerda o'sha sahobalardan bittasi otalarini olib keldida, Rasulullohdan "Otam bir Madinaga borishlikka, hijrat qilishlikka ruxsat bering, bay'at qabul qiling" dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Makka fath bo'lgandan keyin hijrat qabul qilinmaydi, hijrat yo'q endi" dedilar. U hijrat degani savobi jannat mukofoti bor. Shunda yana qayta so'radilar. Ya'la ibn Umayya roziyallohu anhu. Shunda Rasululloh ikkinchi bor ham aytdilar, "Yo'q" dedilar. Bo'ldi, bu Allohning hukmi, hijrat tugadi deganlaridan keyin bu kishilar borib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni amakilari Abbos roziyallohu anhu ning oldiga bordilarda, "Siz Rasulullohga otam uchun shafoatchi bo'ling, so'rab bering" dedilar. "Otamdan bay'at qabul qilsin" dedilar. Shunda Abbos roziyallohu anhu keldilarda, "Ya Rasululloh, Allohga qasamki, siz bu kishidan bay'at qabul qiling" dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Qarang, mana shu yerda yechim bor. "Men amakimga itoat qildim. Men bay'at qabul qilaman, lekin baribir Allohning hukmi hijrat tugagan" dedilar. Qarang, Allohning hukmi hijrat tugagan, lekin Rasululloh amakilarining hurmatlaridan "men amakimga itoat qildim" dedilar. Bu yerda amaki turibdi. Nima bo'lgan deyap? Balani otasini noshud deb ayblagandir, noshud deb ayblashligi ham u haqorat emas aslida. Chunki otani hukmida bo'ladi dedik biz katta akani. Chunki ularni mabodo boshiga nimadir tashvish tushganda ham birinchi qayg'uradigan shu. Chunki jigarlik bor. Hozirgi til bilan aytganda gim bilan o'tgan, qon bilan o'tgan narsalar bor. Shuning uchun bu yerda mana shu shariatni hukmini, kattalarning hukmini, otaning aka-ukalar bilan o'rtasidagi hurmat ehtiromni farzandga o'qitirmaganligimiz bu joyda mana shu noqisligimiz shunda bo'lyapti. Rahmat aytamiz Rustamxon aka. Sanjar aka, domlaning gaplarini eshitdingiz. Domlaning gapini eshitdim, mana qarayman. Bu yerda birinchi bo'lib bular to'g'ri aytdilar, mana oilada tarbiya bo'ladi. Ota-onasi o'sha amakilarini bir-biriga mehrli qilib tarbiyalamaganini oqibatidan kelib chiqyapti. I o'sha nima deydi, trili paytida bab uy joy, mol-mulk hammasi bab kichkinaga qolish kerak-da bu yerda. Bu yerda noto'g'ri bo'lgan orada qolib ketgan, mana endi talashuvchilik mana mana shunda kelib chiqadi. Bunga asosiy sababchi ayollar bo'ladi. Chunki amakisini ayoli qayrayotgan bo'lishi mumkin. Ko'p holatlarda shunaqa qo'z ichidagi gapda endi bu. Hammaga tegishli emas. Bor, shunaqa oilalar bor. Amakisini tezlaydi. Mana shu joyi biz olaylik, qilaylik, bu qilaylik degan ayollarda qolgan gap hammasi. Mana fikrim shu. Hozir
Rustam Panaka, bu yerde sizin fikrinizni eşittik. Sancar aka, sizin fikrinizni ham hazır inobatga oldik. Bu yerde amakilari ikki marotaba turmuşları buzilganligini yodimizdan ko'tarayapmiz. Ana endi tuhmat haqida ham fikir yürütsek, menimcha to'g'riroq bo'lgan bo'lar edi. Chunki mahallaga chiqib, amakilari oilasini shanini, ya'ni ukasining oilasini shanini har xil tuhmat gaplar bilan gapirib turadi. Qani endi biz faqat bitta odamni gapi bilan ish tutishimiz kerak emas, ikkinchi tomonni ham bir eshitish kerak edi. U hali shunaqa bo'lganmi, bo'lmaganmi? Chunki bir xilda o'zidan to'qib ham chiqib tuhmat qilishi mumkin. Buni biz bilmaymiz-ku, hozir haqiqatan mahallaga chiqqanmi u? Buni nima deydi? Ustidan bir ariz, nima arz qilganmi mahalla komitetiga? O'zi esi bor odam hech qachon mahalla komitetiga kirib, oilaviy sirri aytmaydi. Bu oilaviy sir hisoblanadi endi. Akukalarni muammosi. Mahalla qo'mitasiga chiqqani mayli, bu bir tarafi chiqibdi yaxshi, lekin mahalladagilar ham yaxshilikka xizmat qilishadi, hech qachon gijgijlab yomonlikka xizmat qilishmaydi. Men o'ylardimki, bu yerda mahalla raisati, mana shu mahalla raisi va uni yordamchilari aka-ukani chaqirib, ijobiy hal qilsalar bo'ladi. Bu yerda mahalla ishlamaydi. Mahallaga chiqqaniga siz hozir qarshi chiqmang, mahalla chiqmaydi. Yo'q, yo'q, qarang, bu yerda mahalla umuman ishlamaydi. Mahallada hal bo'lishi mumkin. Mahalla ishlamaydi, chunki mahallaga chiqsangiz o'zingizni muammoingizni o'zing hal qil deydi. Men ko'pincha holatlarda shuni bilganman. Yo'q, nega unaqa deyishga haqqi yo'q ularni? Haqqi bo'lmasa shunaqa ish qiladi, deb ko'pincha. Nega ularni saylashadi har 2 yarim yilda bir marta? Hali o'zi noto'g'ri oilasanlar, borlaring o'zlaring hal qilinglar degan holatlar ko'p bo'ladi. Men eshitganman, endi o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman. Xalq ishonib tanladimi, sayladimi o'sha oqsoqol ikkala aka-ukani chaqirib o'tirgizib, chiroyli tushuntirishlari kerak. U yerda mana din qo'mitasini a'zolari bo'ladi. Hozir hokimlarning nimalari bor, o'rinbosarlar u yerda ishlashyapti. Yo'q, aka, men siz fikringizga qo'shilmayman. Albatta bu ishni murosa bilan hal qilish tarafdoriman, akajon. Agar murosa bilan hal bo'lmasa, mahallalar bor, umuman anaqa nima deydi, ishlamaydi, umuman ishlamaydi. Men o'zim ishni o'zim guvoh bo'lganman. Mahalla komiteti bir ikkisini bersangiz, o'sha nima deydi, anaqa qaraydi. Demak, siz ishlamaydigan mahallaga ro'para bo'libsiz. Keling, hozir biz boshqa mavzuga qarab ketyapmiz. Hurmatli ekspertlarimiz, boshqa mavzuga qarab ketyapmiz. Mavzuga qaytamiz, Mahfuz opa. Bu vaziyat birdan paydo bo'lib qolmagan. Menimcha, mening fikrim, bu aka-ukalar o'rtasida azaldan kelishmovchiliklar bo'lgan. Bu birdan paydo bo'lib qolgan muammoli vaziyat emas. Avvalo o'sha aka-ukalar yoshlikdan bir-biriga nisbatan hurmat degan narsa, mehr-oqibat, o'zbekchilik, siylayi rahim degan narsalar bor o'zbekchilikda. Shu narsalari kamligidan mana shu muammoli vaziyat kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Inson qadri o'zi aslida qanday o'lchanadi? Mol-mulk bilanmi, obro'-e'tibor bilanmi yoki oilasining ahilligi bilanmi? Mana shu mavzu hozir. Sher Muhammad aka, nima deysiz? Inson qadri eng avvalo uning ichki dunyosidagi mehr va muhabbati bilan, ma'naviyati bilan o'lchanadi. Mana shu mehr, muhabbat, ma'naviyat bo'lgandagina oilada shan bo'ladi, hurmat bo'ladi. Eng avvalo yana har bitta oilada tarbiya boshdan, noldan boshlanishi kerak. Shundagina mana shunday vaziyatlar yuzaga kelmaydi. Rahmat. Video murojaat yuborgan qahramonimiz, aminmanki, hozir jonli efirimizni ko'rib turibdilar, chunki juda ham qiziqayaptilar, natijasi qanday bo'lishini. Ikki og'iz Rustamxon domlay. Ayting, nima deya olasiz mana shu qahramonimizga, yuborgan video murojaatni yuborgan insonga? Yuborgan inson bu ishni aslida to'g'ri qildi. Nimaga deganda, o'zlarini kamchiliklarini kamchilik demasdan o'zlari to'g'ri qilyapman deb yuborgan, lekin kamchiliklarni mana shuncha fikrdan keyin angladi, u kishi tushundi. Bu yerda bizda amaliyotda nimadir bo'lish kerakligi lozim bo'lsa, biz o'sha yerga borib amakilari bilan bu daqiq holatda joylashadigan narsa bu. Amakilari bilan bu aka-uka, bu jiyan o'rtasidagi muammoni uzog'i bilan 10 minutda hal qilsa bo'ladigan narsa. Shar'iy nuqtai nazardan ham, mantiqiy nuqtai nazardan ham borib suhbat qilishga biz tayyormiz. Biz tayyormiz. Sanjarjonning gapiga keladigan bo'lsak, boya otalar to'g'risida gapirdi. Ota, farzand va ota to'g'risida haqiqatda farzand uchun ota toji. Boshqa ko'tarish kerak. Hamma holatda farzand ota tarafda bo'ladi. Chunki ota farzand uchun jannatning o'rta darvozasidir. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin bu yerda mana Boburxo'ja aytganlaridek siylay rahim degan narsa bor. Siylay rahim, namoz, haj, zakot, roza qanday farz bo'lsa, siylay rahim, ya'ni qarindoshlik ipini uzmaslik xuddi shunday Alloh farz qilib bergan. Shuning uchun siylay rahim juda qiyin. Qiyin, otamiz tarafini olamiz deymiz, yo kimdir farz bir shariatga itoat qilish kerak. O'shanda siylay rahimni uzmay borsangiz, inshaalloh Alloh shod bo'ladi va sizga jannatning eshigi ochiq bo'ladi.
Bana bir yerde hazır seyreyle hem uzun yaptı. İki yıldan beri gafleşmeyim ben dedi mi? Brother, üç günden iki gün size günah yazına başlaydı. Üç gün geçe Allah yazmayı türünler bunu dedi ki üç günden iki gün. Bana iki yıllık günah durup da ulardı. Eğer gafleşmeyotken bu sen. Bu cüda ayançlı akavul. Demek ki vaziyette yumuşatışları gerek. Ciddiyen tizde yumuşatış gerek. İlacı olsa ben şu kursatıdan ki birden yumuşatışları şart. Lazım, labut. Mantıken hem Allah'ın buyruğu, şeriatlı buyruğu yemişim. Rahmet eylemiz Rüstem Honeke. Domlegi savalım var idi. Bana misal karayında hemen neresi kottadan başlanırdı. Bu misal bunu en küçükini ülkelerin oğulları iken. Amerika'nda denmez mi? Bu neresinde misal ki ülkem. Nima qovamiz bize birbirimizni jigarimiz u mayli o'g'illar kim tushibdi deb kottadan emasmi? Kotta misol mana oilangiz kotta bo'lsangiz yetasiz-ku, menda ayib o'tibdi deb. Ha bu yerda kottani anaqasi vazifasi, to'g'rimi? To'g'ri. Kattalarda kattalar shu o'g'itlarni berish kerak. Avvalambor bu yigitga otasi o'g'it berish kerak. Hech qachon nima bo'lganda ham bu yerda amakini biz qaraylay olmaymiz. Nimaga? Nimaga? Qaraylay olmasligimizning boisi bu kişi şunday makam var, şunday urum var. Bu farzandu arjument, arjument. Karang, bu günah barın amakide değilik, bana amakide değilik. Lekin bu bala biladi, günah amaksini ikalligini, amaksini aldıge barsın, keçirim sorasın, keçirim sorasın. Ay bunda maz, şunda keçirim sorasın, ne kılaman dedi. Allah subhanahu wa ta'ala, bir bendemde uzi de ayb maz. Günahkar başka, lekin uşa günahkarge hem barıp, kechirim so'rasa, unga savob yozaman demadi. Gunohlarni savobga aylantirib yozaman dedi. Shuning uchun jiyan borib, nima bo'lganda ham amakidan kechirim so'rash kerak. Shunda amaki albatta siz aytgandek qalblari yumshaydi, qalb bor. Bu kishini ham kechiradi, ham o'zlarini xatosini ham. Balkim amakilari o'zlarini xatolarini tushunib turib kechirim so'rashga uyali, balki kutayotgandirlar. Yoshlari bor bu yerda, maqomlari bor, otasini akasi ekanligi bor. Hozir aziz yurtdoshlar, ekspertlarimizning fikrlariga quloq tutdik, bizga yo'llangan SMS'lar ham bor. Bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizning fikrlariga esa qisqagina reklamadan so'ng navbat beramiz. Azizlar gap chiqdi talk show'si o'z yo'nalishida davom etadi va bizda SMS'lar bor. Marhamat Bobur. Demak, bizga yo'llangan SMS'lardan biri bir kun kelib yaxshi bo'lib ketishadi, farzandlari uyalib qolishlari mumkin, qo'shilishmasin deb fikr taqdim etilibdi. Assalomu alaykum deya boshlangan yana bir SMS. Meni maslahatim hech qachon aka-ukani orasiga nima bo'lgan taqdirda ham farzandmi, boshqami o'rtaga tushishi kerak emas. Kelin bo'lganimga 40 yil bo'ladi bu yil, lekin meni onam sen va farzandlaring amaki va ammalaringni o'zingni jigarlaringdek ko'rgin deb nasihat qilganlar. 5ta qaynim bor, aka-uka, baribir yoshligidan birga o'sishgan, ular bir-birini baribir ko'proq tushunadi deb yozib yubordilar. Va yana bir SMS. Salom ko'rsatuv ijodkorlari, men o'ylaymanki, otani oldini olib, oila shanini ko'tarish kerak deb Osiyo begim bizga SMS taqdim etgan ekanlar. Hozir esa bizga yo'llangan bir ovozli murojaat bor. Aynan ushbu ovozli murojaatni tinglaymiz, undan so'ng esa yana fikrlarda davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sizlarga meni qiynayotgan juda ham og'riqli masala yuzasidan murojaat qilaman. Gap shundaki, meni ikkita akam va kenayam bor. Onamlar bir o'zlari bizani katta qilgan. Katta kenayim bilan yaxshi chiqishamiz. Kichkina kenayim menga tuhmat qilib, meni yigitlar bilan yuradi deb gap tarqatganlar. Degan sovchiligi ham qo'shnilar o'zini kenayisi shunaqa degan, aldamasa kerak deyishgan ekan. Bu gaplarni xolam jo'natgan sovchilardan bilib qoldik. Onamlar rosa xafa bo'ldilar. Kenayim qiyinchilikdan o'sgan. Akam rosa qo'ynilariga qaragandilar. Shu gaplardan keyin o'rtaga sovchilik tushdi. Akam oilani shanini yer bilan bitta qilibsan deb kenayimni haydab yubordilar. Men akamga qo'ying, men deb oilangizni buzmaysam quloq solmadilar. Endi 18ga kirdim. Qo'yuring, hali turmushga chiqish niyatim yo'q desam ham, yolg'onchi, tuhmatchi, men oilamni qabul qilmagan bilan yashamayman dedilar. Boshim qotgan. Keyin uyga qaytishni xohlayman. Jiyanlarimni sog'inganman. Onam ham sog'inganlar. Ular yetim bo'lib qolishni xohlamayman. Shunga bu uydan uzoqlarga ketsammikan? Akam ketsam, kenoyim olib kelarmi keldi. Lekin onamni tashlab keta olmayman. O'qishga deb ketsammikan, deyman. Ketsam, oilam shanini saqlab qolamanmi? Nima maslahat berasizlar? Mana aziz yurtdoshlar, qadrli ekspertlarimiz, ovozli murojaatni tingladik. Bu yerda bizga ovozli murojaatni yo'llagan
yurttaşımız aile şanını saklayıp kalış için akalarını ailelere cüda bulması için özlerini kurban kıl yaptılar. Demek ayollarımızdan başlayımız müracaatını eşitiniz merhamet. İşte hayran kaldım de, maş akası natoruş kiyen, sinisin ana kısmen barbar birinci oyla fazlantlar var. Bu ayolunu kaytarış kiyedi bolayım, maş natoruş kiyen, cüdeyim natoru da bolayım ben bunlar sana. Topa doğru, manam şu fikirler ge koşulaman, hiç kaçan haydaşlar kereyim asıdı. Çünkü ular hata iş kiyen doğru. Ayollar hata iş kiyen, kayınsingiller hakkında herhal tuhmat buhtonlar kılıp, lekin vaqt o'tgan sayin u ayol tushunib yetadi shu xato ish qilganini. Bu yerda albatta oilani saqlab qolish kerak. Shu gap so'zlarni deb bitta oilani barbod qilish menimcha yaxshi emas. Dilnozipa marhamat fikrlari bo'lsa, bu qahramonimiz oilasini shanini saqlab qolish uchun o'zini baxtidan ham ketishga tayyor, hamma narsaga tayyor bo'lib turibdi. Nimaga tayyor? Shuni hisobga oldinglarmi? Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Kimisi ham bekorga gapirmagandir shu gap. Nimadir bo'lgan, balki hech kim bilmayotgandir, o'sha kelin bilar. Bekorga o'zini qimoq ana qimoqchi emasdir. Oqlamoqchi emasdir rostdan ham. O'sha aybi borki, ichida turibdi, vijdon azobi qiynayapti. O'shani deb kimisi ketdi. Bab olib kelish kerak. Marhamat Sanjar aka, sizda qanday fikr bor? Shamol bo'lmasa daraxt uch qimillamaydi. Qanaqadir sabab bo'lganki, shunaqa gaplar bo'lgan. Ben şuna kadar bilemem. Şimdi bu narsani yo'qotish uchun obizatni ketish shart emas buni. O'sha muammoni yechish kerak. Isbotlab bersin, haqiqatdan ham shunaqa emasligini isbotlab bersin. Hozir bu tarafta o'tirgan ekspertlarimiz o'zaro fikrlashganligiga men guvoh bo'ldim. Ya'ni endi sizlarga yuzlanamiz. Sizlarning fikrlaringiz qanday? Nodir opa, sizda ham fikrlar bo'lsa, eshitingiz. Xo'p. Bu yerdagi muammo hozirgi og'riqli muammolardan nimagaki ajralish masalasi nihoyatda ko'p bo'lib bu global muammoga aylandi desek xato bo'lmaydi. Xo'p, bu yerdagi holat birinchi o'sha singlisini shani deb, oilani shani deb akasi kinnayini haydayapti ekan kelinni. Xo'p, bu yerdagi bu birinchi xato o'sha singlimni shunaqa deding deb haydashligi xato. Chunki bir oilaning ajralishligi bu oyorim olamdagi eng mudhish holatlardan biriki, unda Allohimning arshi larzaga tushadi. Qarang, butun borliqdan katta bo'lgan arsh tebranadi. Shuning uchun mutlaq ajrashish mumkin emas. Qat'iyan u narsaga chek qo'yish kerak. Endi qolaversa, haydalgan kelinimizni xatolari. U kelinimiz hech qachon nima bo'lganda ham qayinsingillarni yomonlashga haqqi yo'q. Agar bir gap bo'ladigan bo'lsa ham. Chunki shariatda shunaqaki, hatto bir fahishni fahish ish qilayotgan bo'lsa, uni to'rt kishi guvoh qilib to ketira olmasa, aytishga haqqi yo'q. O'sha aytuvchi, chiqaruvchi odamni o'zi nima qiladi? Jazolanadi. Shuning uchun bu qayinsingil avvalambor o'zini foydasiga ishlash kerak edi. Nimaga? Qayinsinglisini maqtab tezroq erga berib yuborsin. O'zi tinch bo'ladi. O'ziga variantku bu, to'g'rimi yo'q? Chunki xalqimizda o'rtasida bir gap bor. Kinnayisi maqtagan qizni olgin deydi. Kinnayi hali-holaga qayinsinglini maqtamaydi. Yomon ko'radi, lekin maqtash kerak edi, tezroq chiqib ketsa o'zi bemalol beka bo'lib yuraverardi. Bu yerdagi xato shu. Ikkinchi, bu yerda singil o'sha murojaat qilayotgan qizimiz aytayotgan narsa, men oilamni shanini saqlab qolmoq uchun o'qishga deb yoki boshqa deb ketsammikin deyapti. Mana bu oilaning shanini yerga urishlik bo'ladi u kishini ketib qolishlik. Avvalambor aldab deyapti, o'qishganmi boshqagami deyishdi. Bu yerda yolg'onchilik bor. Yolg'onchilik Rasulullohni hadislarga tushib qoladi. Al-kazzabullar ummati, yolg'onchilar meni ummatim emas degan Rasululloh. Bu yerda qat'iyan aldash mumkin emas. Qolaversa u kishini ketishliklari bilan ona qancha aziyat chekadi. Aka-ukalar, oilani shani yerga uriladi bu kishini ketib qolishligi bilan. Bu yerdagi holat muolaja oson. Muolaja osonligi kelinni qaytarish kerak. Kelin kelgandan keyin ham singilchani ikrom qilsin, qaynsinglisini. Alloh akbar. Rahmat aytamiz. Shermuhammad aka, bu yerda ovozli murojaat egasi ruhiy tushkun holatga tushganlar, ularga psixolog kerakmi? Ovozlardan ham bilib turibmiz, juda ham bir asablari buzilgan, ruhiyati joyida emas. Mana shunday vaziyatda albatta psixologik muolajalar unga juda ham asqotadi ularga.
mana shunday vaziyatda o'z ustida ishlab yoki psixologlarga murojaat qilib ishlaganda ham juda ham yengil va yaxshi yechim topadi. Men mana shu o'rinda aynan shu vaziyatga o'xshash holatlardagi kelin oilalarga ayrim fikrlarni bildirmoqchiman. Qayin singlisi qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, qanday ish qilishdan qat'iy nazar muhokama qilmasligi kerak ular. Sababi hayot psixologik nuqtai nazardan olganda bumerang. Bugun uni bildirgan fikri, xoh yaxshi bo'lsin, xoh yomon bo'lsin, hech vaqt o'tmasdan o'ziga qaytadi. O'ziga qaytmasa bir kun uni farzandi voyaga yetganda farzandiga qaytadi. Kim qilyapti jabrni? Ana o'sha vaziyatda boshqalarni ayblaydi, boshqalarni qoralaydi. Yo'q, o'zi kimgadir qilganki, shuning uchun ham o'shani aks sifatida o'ziga qaytayotgan bo'ladi. Shuning uchun yaxshi ish qilganmi qayinsinglisi, yomon ish qilganmi, nima bo'lishdan qat'iy nazar insonlarga uni mavzu qilib muhokama qilishni to'xtatishi kerak. O'shanda yechim bo'ladi. Nodir opa, men sizga yuzlanmoqchiman. Mana hozir ovozingiz murojaatga e'tibor qaratadigan bo'lsak, kelin ketib qolgan, qiz esa o'z vaqtidan ham ketishga, oilani tiklash uchun hamma narsadan ketishga tayyor. Bu yerda oila shani, oila qadri qandaydir o'nchoq sifatida ko'rilmayaptimi? Ajrashish, ketib qolish bu juda ham osondek tuyuladi. Oson bo'lib qoldi hozir. Bilasizmi, onasi maqtagan qizni olma, yangasi maqtagan qizdan qolma degan maqol bor. Biz mana sovchiliklarga yuribmiz opam bilan, bilasizmi? Biz atelab yangalarni kirishini xohlaymiz. Kelin choy ko'tarib kirganda sekin so'raymiz, qalaylar, qaysingiz yaxshimilar desa, chehrasidan bilinib turadi. Agar aliga zahil bo'lib turib bo'lmaydi, u bo'ladi deydigan bo'lsa, biz ham o'ylanib qolamiz, mahalladan surishtiriladi, qo'ni-qo'shnidan surishtiriladi. Shunaqalar borki, kulib turib juda ham yaxshilar. Rosa ham menga doim yordam berganlar, o'zimni opam de yoki o'zimni sinim de bo'lib ketganmiz desa, yuzidan bilinib turadi. A, demak, bu xursand. Endi yangani bu yerda xafa bo'lib aytganga, sovchilarga aytgan gaplarga men qarshiroqman birozgina. Mayli, endi aytgandirlar, undo-mundo deb yomonlagan bo'lishlari mumkin. Hali bu yerda fakt yo'q. Yoki balki fakt bo'lgan taqdirda ham telefon qilib kelinglar yomonladi deb aytgan odamlarni o'zi biroz noto'g'ri qilishibdi. Aytmaslik kerak edi, kelin gapirgani doston qilmaslik kerak edi. Oilani buzilishiga birozgina sababchi bo'lib qolishyapti-da. Sovchilar, ya'ni demoqchiman. Hop, endi oddiygina sabab uchun kelinni uyga ketib qolishi yoki masalan singilni uydan ketmoqchi bo'lishi bu ham noto'g'ri. Oila shani, bilasizmi? Oilani siri ko'chaga chiqsa, unda rostdan ham sir qolmaydi, hurmat qolmaydi. Chiqarmaslik kerak edi avvalo. Kelin ozgina shu narsada yoshlik qildilar shekilli. Qayin singil bilan o'rtalarida qanaqadir gap-so'z o'tgan bo'lsa, uni ham o'zaro hal qilib olishlari kerak edi. Sekin turmush o'rtoqlarga tushuntirib, masalan adasi yoki xo'jayin, mana bunaqa bo'ldi, singiz mana shunaqa, mani dilim og'ritib qo'ydi deb aytib, o'zaro ichkarida hal qilishlari kerak edi. Yigit ekspertlarimiz aytib o'tishdiki, shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi. Shu qizda ham nimadir bordirki. Shamol rostdan eskanmikan? Qizda ham nimadir bordirki, kelin shunaqa degandir, baribir shuni uyning ichida hal qilishsin, shamol esaversin, barglar qimirlayversin, uyning ichida hammasi hal bo'lishi tarafdoriman. Bizda hozir yana SMS'lar bor. Aynan mana shu ovozli murojaatga ayol erini hurmat qilganda edi, qaynisinglisiga tuhmat qilmas edi. Haq bo'lganda ham oila sirini ommaga oshkor qilmas edi, debdilar. Aka to'g'ri qilgan, ajrashmaganda ham burniga suv kiradi kelinni, deb yozib yuborishibdi. Demakki, bu bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizning fikrlari va sizlarda ham fikrlar bo'lsa, marhamat quloq tutamiz. Auditoriyamizda o'tirgan yana bir yosh yigitimiz, mana shunday holatda siz nima qilgan bo'lardingiz? Ikki o't orasida baribir aka qolyapti hozir. Bu tarafida turmush o'rtog'i, bu tarafida o'zini singlisi. Haydab yorgan bo'lardim men. Haydab yorgan bo'lardingiz? Shunchalik osonmi? Oson, chunki oiladagi sirni tashqariga olib chiqqan keyin nima bo'lgan taqdirda ham sinimmi? Hayotini kimlargadir doston qilib gapirgan. Bo'lganmi, bo'lmaganmi? Aytvorishki, men qo'shilmayman. Men qo'shilaman. Men qo'shilmayman. Men qo'shilaman. Chunki bir marta gapirdim, darchi boshqa gaplarni ham gapiradi. Haydavordi, lekin bu yerda farzand bor. Tarbiyalash kerak emasmi? Bo'lmasa, jazolash kerak. Ayolini, turmush o'rtog'ini jazolash kerak. Ana jazo ku ya. Yo'q, bu jazo emas. Oldin eshitgan bo'lsangiz, ayol kishi ayb qiladigan bo'lsa, er qanaqa qilib jazolagan? To'shigini alohida qilgan. Ana o'sha bilan oldingi zamon aytaman, to'shigini alohida qilgan. Ana o'shanda ayol kishi bilgan. Bu bilan aytmoqchiman, unaqa qisin demoqchi emasman. Qanaqadir yo'l topish kerak, o'sha ayolini
cezalaş kere. Ana uşa ayolge sal bu seyem kırıp barış kere de böyle ama. Lekin uyudan hayda barış buna ka may kula kula. Düşmanini şeker bilan öldürdüğün makal var. Şu makalge amal kılış kere. Kelini rastan aitkeniz de yakşı gap bilan ha. Ali hap çöpü deydi yo. Uşa bilan tarbiyalash kere. Sekin yolga sonra şu ailesi bağlan içinde tarbiyalash kere. Ha ailesi bağlan kurmadı. Okası da kogen gapıdı. Çünkü kızı okası mı da akıl farasat ki taşış kere dedi. Bu tohta bu gap rast mı ki yolgan mı ki de oğlu mukhal ana mulakazda kılış kere. Bunu şarttı durun gapı ki karab durup bak. Ana yechimni topish kerak emas edi. Hayda borish oson, uni hal qilish qiyinroq bo'ladi. Bitta nima gap so'z bo'lgan, hech kim bilmaydi. Farzandlarga ham tarbiya ketyapti. Bitta har xil gap so'z bo'lgan, hech kim bilmaydi-ku buni. Tangani oldi tomoni bo'lgan, orqa tomoni ham bor. Qanaqa qat'i nazar osmon kelib yerga qulamaydimi, oilani asrab qolish kerak ukajon. Oilani saqlash kerak. Qarindi hammani urushtirayotgan bo'lsa ham saqlab qolaverish kerakmi, misol? Ukajon, saqlab qolish. Uni baribir jigariku, qizni jigariku, anaqa uni oilasiga shaniga noto'g'ri narsa qilganiga haydab yuboradi. Mana haydab yuborgan bo'ladi. Ayoli kim unda, Sanjar aka? Ayoli kim unda? Ayoli kim unda? Singlisi jigar, ayoli kim unda? Xotinni topsa bo'ladi, lekin jigarni topa olmaysiz. Erkaklar her zaman bir taraf bo'ladi bu borada. Sanjar juda ham noto'g'ri fikr bu. Ayol kishi doim topsa bo'ladi. Yana boshqa sovchilar bor. O'sha ayolini chaqirib, boshqa unaqa qilmagin. Yana shunaqa qilsang, men seni haydab yuboraman. Ajralaman san bilan deb aytsa bo'ladi-yu. Hamma sovchilarga yomonlamagan, bittasi ketsa yana boshqa sovchilar keladi. Shuni ham nazarda tutish kerak. Bu bir marta bo'lmaganda, bu bir necha marta bo'lgandan keyin oxiri anaqa erini ham joniga tegganda shartta haydagan. To'g'ri, to'g'ri. Suyakka taqalgan demoqchi. To'g'ri, to'g'ri. Shunaqa. Agar rostdan bir necha marta bu holat bo'lgan bo'lsa, qiz o'zini tarbiyalasa unda keyin aytib turmasdi. Agar bir marta bo'lganda bu qaydamasdi, bu bir necha marta bo'lgan, eshitib yurganda oxir haydab shundan qutilgan. Aka ham singlisini tarbiyalasin unda. Agar bir necha bor qaytarilgan bo'lsa, kelin bekorga qaqa qarashyapti, kattalar. Ota-ona qaqa qarayapti. O'shalar oilada majlis qilib o'tkizmadimi-ki? Muzrosayi madora qilmadimi-ki? Bo'lgandir balki bu narsa. Bo'lgandir. Foydasi bo'lmagandir. Lekin nimaga shu narsani hozir aytib o'tmayapti? Jamiyatimizda aqlli ayollar ko'p-da, o'shaning hisobiga foydasi bo'lmagandir. Hisobga tegishtirmas, buni bilaman, lekin qaynisinisi bilan ayolining o'rtasida nimadir o'tgan, bir qanaqadir janjalli narsa o'tganda shundan foydalanib, menimcha sinisi shu momentda haydatib turibdi. Mani anaqa ham shu fikrim. O'rtada janjal bo'lgan, kelisha olmagan nimanidir. Shundan keyin oxiri akasiga omonlab buni haydatib turibgan bo'lishi mumkin. Nima vaziyat bo'lganda ham, nima vaziyat bo'lganda ham, misol uchun o'sha kelinni haydab yuborish bu yechim hisoblanmaydi. Sababi keling, bugungi kun emas, ertangi kuniga, uni kelajagiga ozgan nazar solaylik. Bugun haydab yubordi, ajrashdi deylik, lekin unga kim tayyorlab qo'yibdi eng yaxshi ayolni, eng yaxshi qizni? Mana shu narsa yechim nima bo'ldi? Tarbiya bo'lishi kerak, tarbiya. Tushunmaydigan inson bo'lmaydi, tushuntira olmaydigan inson bo'ladi. Tushuntirganda tushunmaydigan inson ham bo'ladi. Misol, siz mana psixolog sifatida libo bitta insonni tushunmaydi. Mana misol, men sizni tushunmayman. Mingta tushuntiring, men sizni eshitmayman. Shunaqa insonlar bor. Ongi past bo'ladi. Ongi past hisoblanadi. Endi uylanayotganda erkak kishi bir tanlaydi-ku, Sanjar aka. Aqlli psixologga ham hech kim eshitmaydi. Aql juda aqlli, ko'payib ketsa eshitmaydi hech kim. O'zini fikridan qaytmasdan, o'zining fikrini to'g'ri deb turmaymanda. Ozgina eshitish madaniyatini shakllantirganda o'zi uchun foydali bo'ladi. Har qanday vaziyatda tushuntirsa tushunadi. Misol uchun bolaga bola tilidan tushuntirganda tushunadi. O'sha kelinga mana shu vaziyatni takrorlamaslik nuqtai nazarda nimaga erishish mumkinligini tushuntirganda albatta vaziyat yumshaydi va murosa ilmiga keladi. Buni kelinga tushuntirgandir balki. Kelin tushunmagandir buni. Tushuntira olmagan bo'lsa kerak deb hisoblayman men. Yana bir SMS hozir yetib kelgan. Assalomu alaykum barchangizga debdilar. Meni fikrim oilasini saqlab qolish kerak edi. Vaqt kelganda kelin o'z xatosini baribir o'zi tushunib yetadi deb yozibdilar. Yana bitta vaziyat bordi, mana shu yerda ajrim bo'ldi deylik, haydab yubordi deylik, lekin bu oilada farzandlar bo'lishi mumkin. Farzandlar bo'lsa, ularni tarbiyasi, ularni kelajagichi, ularni boshqa ota, boshqa ona tarbiyalaganda qanday holat bo'ladi? Mana shularni hammasini inobatga olgan holda tushuntirish ishlari bilan muhokama ilmi eng zo'r qaror deb hisoblanadi. Sher Muhammad aka, bir narsaga oydinlik kiritamiz. Hali bu yerda ajrim bo'lmagan, ajrim bo'lmasligi uchun ham singil chetga chiqyapti. Balki singil o'z aybini bilgani uchun chetga chiqayotgandir. To'g'rimi? Nima bo'lganda ham oilani saqlab qolish kerak. Ajralib ketish, haydavorish oson-da nima bo'lganda ham. Lekin oila muqaddas.
psikolog aytganlarida ular farzandlarga ta'sir qiladi kelajakda, farzandlar tarbiyasiga. Ikkinchi oilasida men eshitmaganman, baxtini topganlar juda ham kam. Birinchisini dodini deydi, ikkinchisi beradi deydi. Albatta, albatta. O'shaning uchun nima bo'lganda ham oilani saqlab qolish harakatida bo'lish kerak. Mana shu gapingizga qo'shilaman. Birinchisidan topmaganlar, ikkinchisidan topganlar ham ko'pdi. Qarz ikki qo'ldan chiqadi, hammasi qirq xil. Misol, 4-inchini olib ham baxtli bo'lganlar bor. To'g'risi. U birinchini qo'yib olib, 1 2 3 4-inchisini olib baxtli bo'lib yashab bir umr yashaganlar ham bor. Balki 5 6 ni ham qidirayotgandir sizlar. Yo'q, negativ fikrlarda nima turib to'xtab qoldingiz. Nega pozitiv tomonga o'tgila kelmayapti? Erkak kishiga 4 ta ayol mumkin degandek qilasizda. Yo'q, 4-inchisini olib hamiz hozir bu yerda fikri bildirishyapti. Birinchisini saqlab qolish kerak. Qarang, yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi degan gap bor. Agar xarakter yomon bo'lsa ayol kishini, uni tarbiyalab bo'lmaydi. Undan faqat voz kechib. Shu gapingizga bir narsa. Rustam domla, nima deysiz? Shunaqami haqiqatan ham ayollarni tarbiyalab bo'lmaydimi? Xo'p. Cha ajoyib fikrlar bo'lyapti. Bu yigitlarning gapiga ham ko'p inkorimiz yo'q. Yo'q emas. Chunki bular jigarini, ya'ni aka singlisini hurmati, yaxshi ko'rishligi nuqtai nazardan baho beryapti bular. Men ham agar shunaqa bo'lganda men ham hayda yorardi. Deyaptilar, bu hayda yorishlik og'izni bir uchidan chiqib ketadigan narsa emas. Unda biz aytdik, tepada arshlarga keladi dedik. Bu juda nima holat? Bu yerda yechim o'zi aslida muhokama qilishga ham arzimaydigan holat bo'lyapti. Nimaga? Onam kelinni qaytishini xohlayapti, deyapti. Singil men xohlayapman, deyapti. Bu yerda faqat aka o'sha aka bilan ozgina suhbat bo'linsa, inshaalloh insonda qalb degan narsa bor. O'sha qalbga nimandir kirita olinsa, o'sha orada yarashish bo'lib ketadi. Bu yerda taloq yo'q, ajrashlik yo'q, boshqa holat yo'q bu yerda. O'zi muolaja, ozgina muolaja xolos. Bu yerda kimdir. Biz shunga shariat buyurilganmiz. Erkak bilan ayol ajralingan paytida ikki tomondan isloh qiluvchilar kelsin. Bunga shariatda buyurilganmiz biz. Ikki tomondan aqlli, farosatli kishilar kelib, buni qattiq chiqmasdan bemalol yarashtirib qo'ysa bo'ladi. Biz xosatan shu studiyaga murojaat qilgan kishilarga tayyormiz biz. Agar nima bo'lsa biz boramiz bemalol. Bu yechim topishi oson bo'lgan masala. Hozir bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Qarang, singil akadan ham ko'ra aqlliroq chiqqanda, shu oilani saqlab qolish uchun o'zi chetga chiqyapti. Ayol o'ylab qolgan bo'ladi. Bunaqa narsada urushtirishda juda aqlli bo'ladi ayol kishi. Erkak kishini misol urushtirishda ayol kishi juda o'tkir. U misol bitta gapni 10 marta bir kunda qaytarsa, yaxshi odam ham to'g'ri, bekorga gapirmayapti deydi. Bitta gapni qayta-qayta gapiraversa, yaxshi odam ongi ham buziladi. Shuni misol aytgan bo'lishi mumkin. Mana meni yomonlayapti. O'zi haqiqatda yomonlamagan bo'lishi mumkin, kelin. Buni hali biz bilmaymiz. Bu yerda o'tirib muhokama qilamiz. Balkim kelinni umuman aybi yo'qdir. Misol qanaqadir qasdi bordir qaynisinisinidi. Shu orada qasdini ovoldi endi o'sha o'zida ani vijdoni qiynalib turib endi qaytarishga harakat qilyapti-da, meni fikrim bu. Balki bo'lishi mumkin, chunki bu qaytar dunyo o'z vaqtida anglab yetganlari bu juda ham bir yaxshi. Zimdan eshitib turgan, muhokamaga qo'shilmayotgan ayollarimiz nima deydilar? Marhamat, mahalla faollari borlar. Endi hozir bu yerda o'sha ayollar mayli qo'yavering. Ayollar har xil gap-so'z qilib, har xil gap-so'zlarga ana qilishgan ekan, lekin aka aqlli bo'lish kerak. Aka nima uchun erkak kishi u? Erkak kishi o'sha oilasini shonini, oilasidan hurmat e'tiborini saqlash uchun ayolini, singlisini, onasini hammasini bitta ko'zga ko'rish kerak. Tarbiyalash kerak. Ayolni eng yomon holatlarda haydash mumkin. Ayol kishini ayolni mana shu mayda chuda narsaga haydash kerak emas. Tarbiyalay olmasa-chi? O'rtada farzandda nima bo'ladi? Ertaga yana mana shu qayni singilga o'xshagan, yomon shu akaga o'xshagan farzandlar dunyoga yetishmayaptimi o'zimizga? O'shani aka o'ylashlari kerak edi. O'ylab o'sha qizni vijdoni qiynalayotgandir, biron aybi bo'lsa kerak. Bekorga mas'ul qasddan shunaqa qilib ajratmoqchi bo'lib yoki bo'lmasam keneysi o'sha qizdan manfaatdordir, bolalarga qarab biron foydasi yetayotgandir, balkim uni erga tegishni xohlamayotgandir. Bu ikki tomonni eshitmaganimiz uchun, bilmaganimiz uchun hozir biz muhokama qilamiz, lekin endi o'shalarning yoniga chiqib aniq qilmaguncha bilmaymiz nima bo'layotganini, kimda ayb, kimda aybmas. Lekin bir narsaga aniq
yuzlanish kerakki, biror bir inson o'z dardini to'lib toshib ketmaguncha kimgadir yorilmaydi. Ayniqsa ommaga oshkora etmaydi. To'g'ri to'g'ri. Bizga ovozli murojaatni yo'llagan yurtdoshimiz ham qandaydir ichki kechinmalar to'lib toshib ketganligidan, balki majburliklardan bizga ovozli murojaatni yo'llagan bo'lishlari mumkin. Xulosaviy fikr o'rnida ularga qanday maslahat beramiz? Aynan ular vaziyatni yumshatishlari uchun bizga ovozli yo'llagan murojaatchimiz nima qilsinlar? Marhamat Rustamxon aka, xulosaviy fikrlarni eshitamiz. Ovozli murojaat qilgan singlimizga, qizimizga nima qilishliklari to'g'risida. Avvalo nima qilishlik kerakligi u kishida boshlanibdi. Birinchidan qo'yadigan qadamlari o'sha akasining oilasini tiklashga harakat qilish kerak, tamam. Shu narsaga o'zlari sabab bo'ldimi? Tiklashni ham shu kishi boshlasin, qadam qo'ysin. Bu yerda endi akaga inshaalloh ozgina suhbat kerak. Balki mana shu nasihatlarimizdan ko'rgan bo'lsalar, inshaalloh bular yarashib ketadi degan umiddamiz. Rahmat aytamiz. Qadri baland bo'lish uchun atrofdagilarni ham qadrlay olish kerak aslida. Oila muqaddas dargoh, uning sha'nini himoya qilish esa har bir insonning o'z vazifasi hisoblanadi. Biz mana shunday insonlar ko'payishi tarafdorimiz. Gap chiqdi desa, oilasidagi yaxshi gaplar hamisha ularni xonadonlardan chiqib bizni ko'rsatuvimizda muhokama bo'lishiga tilakdoshmiz. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Aytar so'zimiz oilangizdan, xonadoningizdan faqat yaxshi gaplar chiqsin. Yana ko'rishguncha. Omon bo'ling.